bu sözlərini aytgan dono inson har bir ojiz bandaning yashashdan maqsadi umid ekanligini nazarda tutgani shubhasiz. Axir kutishning eng oliy tayanchi umid-ku. Uchrashuv 12 ga belgilangan edi. Ammo erta tongdan Omon akalarning xonadoni yaqin qarindosh va jigarlari bilan to'lib ketdi. Bu ishlarning boshida Soliha aya turganligi kundek ravshan edi. Nodira opa birin-ketin kirib kelayotgan qaynog'alari, qaynilari va ovsinlarini ko'rib yuragi orziqdi. 5 nafar ovsinlari kela solib, taklif qilingan dasturxonga ham qaramay, zumda ishga tushib ketdilar. Ular avvaliga İlhomni bugungi uchrashuvga tayyorlashga kirishdilar. Ovsinlar, ya'ni İlhomning kelin oylari kiyib chiqishga tayyorlagan kiyimlarini bir chetga surgancha, birlari ko'ylak, birlari galstuk tanlagan, uchinchisi esa darhol dazmolni qaytadan ishga tushirib yuborgan edi. Bir soatga qolmay, İlhom tuppa-tuzuk kuyov bolaga aylandi qoldi. İlhomni barvaqtroq uchrashuvga kuzatishdi. U Javohir bilan birga ko'ngilga o'tiradigan biror qahvaxonani topishlari, u yerda 2 kishilik joy buyurtma qilib qo'yishlari kerak edi. Qizning sovg'asiga qo'shib beriladigan shirinlik va guldastani ular qahvaxonadalik vaqtida Javohir olib keladigan bo'lgandi. Javohir İlhomni qiz bilan uchrashuvini teleminoraning yuqori qavatidagi restoranida nishonlashga ko'ndirdi. Barcha tashkiliy ishlar Hamirdan qil sug'urganidek bitganidan so'ng, Javohir bilan İlhom qizning uyiga yo'l olishdi. Zebo kiyinib tayyor bo'lib turgan ekan. U İlhom qo'ng'iroq qilib chaqirishi bilan ko'p kuttirmay tashqariga chiqdi va betakallufgina mashinaning orqa o'rindig'iga o'tirdi. "Yaxshimisiz?" dedi Javohir mashinani o't oldirar ekan. Qizning salom bermaganini nimaga yo'yishni tushunmay Sen so'rashish odatga ko'ra savolga qo'shimcha qildi. Charchamadingizmi? Qiz aftidan Javohirni o'zlariga teng yoshli deb hisobladimi yoki yigitlarning shilqimliklaridan shu darajada to'yib ketganidan salom alik degan mulozamatlarni tugunga tukkancha boshidan aylantirib, bo'z suv kanaliga otib yuborganmidi yo yana boshqa sabab bormi edi? Baribir salom bermadi. Ammo maktabda, odobnoma darslarida odamgarchilik degan qadriyat haqidagi mavzu yaxshi o'tilgan ekan shekilli, iltifot yuzasidan "Yaxshiman, rahmat", dedi. Va savolning ikkinchi qismi, "Charchamadingizmi?" so'rog'ini ham javobsiz qoldirmadi. "Hali charchaydigan ish qilganim yo'q." Javohir İlhomdan 3 yosh katta edi va undan farqli o'laroq ko'cha ko'rgan yigitlardan edi. U qizning muomalasidan og'ringanligini va yoshi katta ekanligini kishi bilmas sezdirgancha dedi. Yaxshi bo'lingda yaxshi bo'ling. Dadangizning, oyingizning, xudo xohlasa, bugundan ukaginam İlhombekning baxtiga yaxshi bo'ling. Ammo Zebo suv yuqmaslar toifasidan chiqib qoldi. U mashina oynasidan tashqariga nazar tashlab borar ekan, bepisandlik bilan "Xo'p, harakat qilaman", dedi. Javohir İlhomning bu taqlid muomiladan jahli chiqib ketayotganligini sezib, unga "O'zingni bos" degan ma'noda ishora qildi. Zebo ortiqcha pardoz qilmagan edi, ammo shu ko'rinishining o'zi yo'q, qator yigitlarning yuragini tutdek to'kib qo'yishga yetarli edi. Oppoq ko'ylagining harir qo'shimchalari salgina qiyalatilgan mashina oynasidan kirayotgan shamol ta'sirida xilpirar. Unga sarg'ishga moyil sochlari hamroh bo'lib yengil qarsak chalayotgandek jo'r bo'lar, sutga chayilgandek oppoq yuzi va katta-katta tim qora shahlo ko'zidan biror bir ma'noni anglash va o'qib olishning hech iloji yo'qdek edi. Tavba, qizga bir qur nazar tashlab o'ylagani shu bo'ldi Javohirning. Bu qiz kinodagi qor malikasining o'ziya, benihoya go'zal. Va benihoya sovuq. Eh, chamamda İlhom bu nozaninga uylangandan keyin ahvoli havas qilgudek darajada bo'lmaydi yo. Nimalarni o'ylayapman? Niyatni sovuq qilmay, ish qilib aksi bo'lsin-da.
axir yaxshi gapga ham, yomon gapga ham farishtalar amin deydi ya. Ammo bu qiz bunchalar o'ziga ishonmasa, aqalli boshini sal eksa bo'larmidi? Dushman qarshisida turgan Janna d'Ark ham bunchalik burnini osmonga ko'tarmagandi. Tavba, oxirgi vaqtlarda buringilar tomonidan ko'rinmas harflarda yozilgan hayotiy qonun qoidalar yo'q bo'lib ketayotgani rostmi deyman-da? Mana bittasi, uchrashuvga chiqqan qiz sal boshini eksa, tilini shirin qilsa, yana Javohirning xayollarini Ilhomning ovozi to'zg'itib yubordi. Zebo, siz ana bu yerda ishlaysiz-a? Ishingiz o'zingizga yoqadimi? Ilhomga qo'yli, o'yladi Javohir. Juda mulohazali, og'ir vazmin bo'ladi. Tabiatan xuddi onasi Nodira kelinoyimga o'xshaydi. Kelinoyim ham ajab mulohazali ayollar. Mana darrov sal avvalgi shashtadan tushib, qizga odob bilan muomala qilyapti. Yoqmasa ishlarmidim? Zebo hali ham osmonda edi. Sabr degan narsada ham chegara borligi Ilhomning qizga javobidan yaqqol sezilib qolgandek bo'ldi. Ha, shuni ayting. Hamma narsaga yetgan aqlim shunga qolganda oqsaganini qarang. Yaxshi aytdingiz. Mana endi ishingizni yaxshi ko'rishingizni bilib oldim, dedi bir dunyo piching bilan. Qiz o'zini ko'zguda ko'rgandek bo'ldimi yoki yigitning qo'pol muomlasi o'ziga keltirgandek, olovga suv purkagandek bo'ldimi? Har tugul bu safar javob qaytarishga shoshilmadi. Balki zo'r-zo'rni ko'rganda tilini yutadi deganlari shudir. Qizdagi o'zgarishni Javohir ham, Ilhom ham darhol sezishdi. Shu sababli darrov ustunlikni o'z taraflarida saqlab qolish uchun harakatni boshlab yubordilar. Ular manzilga yetib borguncha, go'yoki uni unutib qo'ygan kabi, qiz kutgan e'tiborni bermadilar. O'zaro gaplashib ketaverdilar. Faqat ko'rkam xiyobonga yaqinlashganda Javohir, "Shu yerda aylanasizlarmi?" degan imo bilan qizga nazar tashladi. Qizning "yo'q" deb bosh chayqashidan, "Ixtiyor o'zingizda," dedi-yu, yo'lni to'g'ri restoranga burib yubora qoldi. Zebo ularni yalintirib, bir alamimni olay deb xayol qilganmidi, oppoq yuzlari birdan bo'g'riqib qip-qizarib ketdi. Ammo yigitlarga bir so'z demadi. Pastki labini xiyol chimdib, shilagancha g'iq etmay ketaverdi. Ularni tegishli manzilga kuzatgach, Javohir "ishim bor edi" dedi-yu, 2 yoshni yolg'iz qoldirdi. Stol avvaldan band qilib qo'yilganligi uchun xizmatchilar barcha narsani taxt qilib qo'ygan edilar. Garchi Ilhom bu taxlit tayyorgarchiliklarni xushlamasa ham, barini borib turgan bachkanavozlik deb hisoblasa ham, tishini tishiga qo'yib chidagan Javohir tomonidan buyurtma berib, atrofiga alvon atirgullarni, yaproqchalarini yoyib, bezatilgan stol atrofida o'zini sirkda tomosha ko'rsatayotgan maymun ahvolida ko'rib, battar no'ng'ay holatga tushayotgan edi. U mulozamat yuzasidan Zeboga sharbat quyib uzatdi. Zebo sharbatni oldi-yu, bir yutum ham xo'plamay stol ustiga qo'ydi. Ilhom unga qarab turib, "Oling" deb manzirat qilmoqchi bo'ldi-yu, ammo tezda fikridan qaytdi. Buning o'rniga o'ziga ham bokalni to'ldirgancha sharbat qo'ydi va qizga parvo qilmay icha boshladi. "Ha, Zebo, kayfiyatlar yo'q," dedi Ilhom sharbatli bokalni yarimlatgach. "Uyingizdan chiqqaningizdan beri ko'zimga qandaydir asabiy ko'rinyapsiz." "Hech-da," dedi Zebo ko'z qirlaridan alamli boqib. "O'zim shunaqaman, borim shu." "Ha, borim shu deng. Men bo'lsam, sizni kimdir uchrashuvga chiqishga majburlayapti deb o'ylabmi?" "Yo'q, meni hech kim hech narsaga majbur qila olmaydi. Men o'z mustaqil fikriga ega qizman." Zeboning ovozi jaranglab ketgandek bo'ldi. Unda juda xursandman. Bundan kelib chiqadiki, siz o'zingiz xohlaganingiz uchun shu yerdasiz. Shundaymi? Ilhom o'ziga shuncha jur'at qayerdan kelayotganiga o'zi ham hayron edi. "Ha, shunday," tasdiqladi Zebo. "O'zim xohlamaganimda
Hozir bu yerda arvohimni ham ko'rmagan bo'lar edingiz. Gapingizni shu yerga yemadi. Ilhom o'ziga hayron boqqan Ziboga tushuntirish berishga harakat qildi.